haqiqatdan ham bu shifokorlik kasbi juda ham bir mas'uliyatli, og'ir, shu bilan birgalikda sharafli kasb. Mana shu kasbni sizlar uzoq yillar davomida oqlab, bugungi kunda faxriy degan maqomga ega bo'lgansizlar. Yana bir bora sizlar mana kelayotgan birinchi oktyabr ustoz va murabbiylar kuni bilan tabriklayman, chunki sizlar hayotingiz davomida yuzlab, 200lab shogirdlarni tarbiyalayapsizlar. Bugungi kunda mana shu shogirdlar Isto'g'imizda, viloyatimizda, respublikamizda javona bo'lib xizmat qilmoqda. Shifokorlar zamonamiz, tib ilmining sinolari, bemorlar nazdida ular qahramonlik simolari. Shifokorlar zamonamiz, tib ilmining sinolari, bemorlar nazdida. Mana shunday chiroyli go'zal davrada butun O'zbekiston tuman tibbiyot xodimlari, pensionerlari birga o'tiramiz. Juda xursandman kelganimizdan. Alloh taolo hammamizni umrimizni uzoq qilsin, xarob qilsin.